Diqqat, ta'ziya, og'ir judolik. Afsuski, taniqli shaxs vafot etdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilmoqchi bo'lsangiz, video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. O'lsam janozamni bulbul o'qisin. She'rining muallifi afsuski vafot etdi. Diqqat qiling, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, taniqli shoira Bibi Sora Turobova bugun 15 sentyabr kuni 72 yoshida vafot etdi. Bu haqida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi xabar berdi. Ma'lumot uchun Bibi Sora Turobova 1952-yilning 1 sentyabr kuni Samarqand, hozirgi Navoiy viloyati Xatirchi tumanida tug'ilgan. O'rta maktabdan keyin maktabgacha ta'lim texnikumida o'qib, so'ng Samarqand davlat pedagogika institutida ta'lim olgan. Biz shoiraning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz.